Aka, aynan siz bozorchi akamman, kelayman. Qarang, gilos qidirib yuruvmidingiz? Оптом narxda Food City'damiz. Ko'rishingiz mumkin. Xo'p, mana shu yerda turgan mana bu assortimentlar hammasi o'zimizga kirgan akalar, kenajonlar. Xudo xohlasa, birinchi qo'limizda akalar, men javob beraman. Xudo xohlasa, ideal narxlarda qilib beramiz. Xo'p, ko'rishingiz mumkin. Drakonni qizilidan, mangoli, голубика lar deysizlarmi? Va hokazo. Hamma narsalarni assortimentini qilib qo'yganmiz. Xo'p, bu yerda avokadolar ham olib kelib qo'yganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Xudo xohlasa zo'r. Guavoni bilganlar biladi. Jigar, yaqinroqdan kelib bitta ko'rsatib buni. Xo'p. Akalar, kenajonlar, buni nima yeydi, qanaqa yeydi, buni bilmayman. Xullas, olib kelib qo'ydi. Aynan sizlar uchun marakuyani, oqini va qorasini olib kelib qo'yganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Juda ham zo'ri, ideali bo'ladi. Mangustin, pomellalar va hokazo, green fruitlar deysizlarmi? Hamma narsalar bor. Ko'rishingiz mumkin, hammasi sifatli, idealda bo'ladi. Akalar, kenajonlar. Xo'p, bizani joyimiz, akalar, Fura qator bo'ladi. Ikkinchi qator bilgan biladi. Shundoq стоянка ni oldida bo'ladi. Zontini ko'ryapsizlar. Shunaqa zontini Xudo xohlasa ikkita qilib qo'yamiz. Bemalol kelib olib ketsanglar bo'ladi. Fanta apelsin deysizlarmi, marakuya, drakon, hamma narsalar bor. Bozorchi akalarimga, kenaylarimga tashlab qo'ying. Xudo xohlasa xursand bo'lamiz. Like bosib qo'ysanglar zo'r bo'ladi. Charchamanglar.